Selamun aleyküm. Merhaba aleyküm selam. Yaxşı mısınız? Hoşuna yaxşı mısınız? Çerçeve. Aşkıya mı? Çerçeve, çerçeve. Hop, hop. Ha, dadası? Tinçliği mi? Tinçliği o nasıl? Ya, başka çakara yapsız. Barına o kadar yapmamız ki. İyi. Tavba dediğin hatun. Ya oylab gapir yapsam mı? Ha, gözüm kuramaz. Kurup durup ben kanakı multra karaganizi. Bu diman raşk geldiler mi? Ya elbette oy. Ne miyen aşkı mı sekiyor bunlar? Raşk kılamam da. Oy, bunda çiğe o nasıl? Her günü sizi raşk izi keldirip dursam böyle rakan da. Dadası, haddizini aşmayın. Bilesse, hatun izi kan değil yine. Oy, bilemem, bilemem. Senin beyhude geplerini yapara vermekin de. Bu ayolga kim ki karasa? Yaxşı niyatta havas bilen karaydı. Urgildim. Nimesi ki havas kılasız şunu? O nasıl? Kuş tınsı tınadı ki bu ayolda tınım yok. Hala karasayın uyak yügüredi. Hala karasayın bu yok. Uzayam. Rasa iş bilerman ayolda. Urgildim. Xudobiladi nima ishlar qilib yuribdi. Ha bu nima deganing onasi? Rosta? Har kuni turli tuman ko'ylaklarni kiyib olib, allambalo kiyinib, mashinalarga o'tirib, uchurtirib o'tadilar. Xuddi modellarga o'xshab. O'zini ko'rsatgisi keladi-da. Menga qara. Sen o'zing qo'lingdan hech bir ish kelmaganidan nima bu qo'shniga hasad qilyapsanmi? Men? Qo'y, nimasiga hasad qilaman? Xohlasam, 10 ta barnoga bas kelaman. Hali ko'rsatib qo'yaman. Qo'limdan qanday ishlar kelishini qarab turingsiz. Onası. Onası telefonun. Be Barna. Hala be işte ben. Gapirayım. Alo. Dadasi chaqirdingizmi? Nega vaqtida kelmaysan, chaqirganda? Oshxona dedim. Vaqtim bor edi, biror shirinlik pishirib qo'yay degandim, dadasi. Sizga nimadir bo'ldimi? Mana. Telefoning. Kimdir yashirin raqamdan qo'ng'iroq qildi. A qo'ng'iroq qilgan bo'lsa gaplashavermaysizmi? A ko'tardim. Hayran ben, ovozim yoqmadi shekil. Hayranman. Kim bo'lishi mumkin? Bilmadim. Yana telefon qilib qolar. Albatta dadasi, sizdan yashiradigan sirim bo'lmasa. Balki bilmay qo'ng'iroq qilib yuborgandir, adashgandir. Balki, balki. Lekin adashgan odam juda bo'lmasa uzr, men adashibman deydi. Bunaqa gaplarimni eshitib jin turmaydi. Lekin bilib qo'y, senga ishonganim uchun ham senga ortiqcha gap gapirmayapman. Bilmadim dadasi, o'zim ham hayronman. Bo'pti, mayli, bo'lar ish bo'ldi. Ishlaring qilaver. Voy dadasi, ey, namcha vohima qilmasangiz-a, shunga ham shunchami? Bo'pti,
oshxonada bo'laman. Vay dadası, hemen üşleyin. Üşleyin. Doğru içi var değil mi? Vay vay. Ya kanak adamsız ha? Kaçan geçe ketizden doğru içeyin, doğru içeyin de kule çapı bir ama. Kapkette adam bu seyiz. Şuna kadar insanı oynasa bak hadi doğru içeceğim çünkü deyip gitti. Bu infark bu gani sizden çıktı mı dedesi? Yaş başım böyle neyi kullarını görmedim ahir. E görüp durup sen o. Şunun için hem köçeki çıkarmayı uyuda oturup kaldım. Dedesi. Yaxshi ham mahalladan yordam berib turishibdi. Bo'lmasa qanday qilib kun ko'rardik? To'g'ri aytasan onasi. Yaxshi insonlar ko'p. Yaxshi ham shunaqangi xotamtoy insonlar bor. Ishqilib Alloh topganlariga barakasi bersin. Ilay. Onasi, men qara. Senga bir necha marta aytdim. Şu koşunumuz Barno babadan bir gaplaşıp görseyin bulardı da. Oy nege inseyini kutrasan? Oy belkim sen bab bir daromadli roq iş bulup kalır. Ne amınca? Şu Barno babaya yapışıp kaldıyız. Ama başka adam kurup gitken mi? O nasıl? Darro şu gapimni noto'g'ri tushunmagin. Har holda qo'ni qo'shnichilik har kuni ko'z-ko'zga tushadi. Qolaversa bizni sharoitimizni ham juda yaxshi biladi. Har holda ishlasang, imkoniyat ham yaratib berarmidi deyman-da onasi. Barno opa avval erini hurmat qilib qo'ysin. Qachon qarasang har xil kiyinib, mashinani uchirtirib haydab yuradilar. Erichi boshini egib, suppayib piyoda yuradi. Menimcha Nodir aka o'zi mashina minishga ja ishqovoz emas. Bo'lmasa puli bo'lsa bor, imkoniyati bor. Agar mashina minishga ishqovozligi bo'lganda, allaqachon mashina olib minvogan bo'lardi. Ulan oilasidagi gap bizga qorong'u dadasi. Ammo Barno opa yaxshi ayolga o'xshamaydi. Onasi. Agar shu qo'shnimiz Barno opani do'koniga ishga kirib olganingda qo'shnimizga ancha yaqinlashardingda. Yaqinlashib sirlarini bilib olasan demoqchisiz-da. Balli. Ha o'zing tushungan ayolsan-ku. Şu payet işe getirdi şu vaxtda. Çıçık mı yaptı? Takılatsam mı yine? Vay! Vay selamun aleyküm.
Aleyküm assalom. Sizmisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Sizlarga yaxshimi? Rahmat. Sizmisiz? O'z yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. Yuribmiz el qatori. Yaxshi. Meni kutib o'tiribsiz shekilli? Ha, shunaqaroq. Xo'sh, nima xizmat keling? Keldim, nima? Opa, bilasiz. Erim mazalar yo'q, uydalar, ishlamayaptilar anchadan beri. Endi bir o'zim topganim yetmayapti. Shunga sizda tanishlar ko'p. Bironta do'kondanmi? Biron bir tanishingiz orqali oyligi tuzuqroq, maoshi tuzuqroq ish topib bersangiz bo'larmiki? Shunaqa deyin, Ro'zaxon. Kulmang. Barno opa, sizga dardim aytsam kulasiz, jiddiy gapiryapman. Yo'q, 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 menga qarang, Ro'zaxon. Siz to'g'ri tushuning. Men ham shu fikrda edim. Aslida men sizni ishga taklif qilmoqchi edim. Ha? Yo'q. Ha? Rostdanmi? Xudo xolasa, bemalol ertaga do'konimga ishga chiqishingiz mumkin. Voy, voy, baraka toping. Voy, juda yaxshida. Bo'lmasa ertadan yangi xodim oldim deb hisoblayvering. Ha? Bemalol qachon xohlagan paytingizda borishingiz mumkin. Manzilni bilasizmi? Albatta bilaman. Bo'lmasa ertaga ishxonangizda ko'risharmizmi? Yo'ldan qoldirmaysizmi bo'lmasa opa? Mayli Feruzaxon, keling. Xudo xolasa, yaxshi borib keling ishga. Hech ham ishlar. Men bularga aytib sevinch olayina. Rahmat opa. Yaxshi borib keling. Xo'p, rahmat. Bo'pti. Mayli, o'taman ertaga. Bo'pti. Xo'p, bo'pti. Barnopa. Voy. Assalomu alaykum. Valaykum assalom. Feruzaxon, yaxshi keldingizmi? Assalomu. Voy, bolajonim, sen nima qilib yuribsan? Feruzaxon, yur deganlariga keldim. Barnopa, uzr, endi uyda ekan. Boshlab kelaverdim. Har holda oyisini do'konni mendan yaxshiroq biladi deb. Voy, narsa ko'rsam bo'ladi. Voy, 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 voy. Faqat narsa ko'rsa ham bo'ladi. Bora qol, bolam, bora qol, bora qol. Sindirardi endi. Bolalarning hammasi shuda. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Charchamay. Barnopa. Zeymisiz. Rahmat, xudoga shukr. Mana yaxshi qilibsiz kelib. Mana shu koshona, ya'ni do'kon mana bizniki. Voy, bizniki demang, meniki deyvering, kamtarlik qilmasdan barnoqa. Ha, meniki. Aytmoqchi edimki, oilamiznikida. Ha, tushunarli. Voy, voy. Kiyimlarni ko'pligini. Ha. Bir chiroyli, bir-biridan chiroyli. Yaxshi Feruzaxon, yuring men sizni ish bilan tanishtiraman. Yaxshi bo'lardi. O'zim ham tezroq shu jarayonga kirishib ketish istayman. Ha, albatta Feruzaxon, bilasizmi? Lekin shu narsani aytib o'tishim kerakki, bizning ishimizda muhim masalani faqat muomala hal qiladi. Xaridorlarimizni didi judayam nozik. Talabchan. Shuning uchun faqat muomala kerak. O'zim ham juda injiqman, tushunaman. Ha, albatta. Bilasizmi? Hammamiz ham qaysarmiz. Lekin
İş jarayonida injiqliklarimizni qila olmaymiz. Ha, tushunarli. Bir söz bilan aytganda, janjal bo'lmasligi kerak, shundaymi? Albatta, albatta Firuzaxo. Endi keling, do'kondagi narsalar bilan ish jarayoni qanaqa bo'lishligini men sizga tushuntirsam. Sotuvchim bilan ham tanishtiraman. Juda ham yaxshi. O'zim ham shu jarayonga tezroq kirishib ketish xohlayman. Yura qoling. Qancha savollaringiz bo'lsa, bemalol beraverasiz. Nigoraxon. Assalomu alaykum. Bu Nigoraxon. Bu Firuza biz. Qo'shnilar bo'laman. Xudo xolasa birgalikda ishlaymiz. Ortiqcha narsalar bu yerda turmasin. Shundaylami? Mana. Bularni ham olib qo'ygan. Shundaymi? Iloji boricha harakat qilinglar. Do'konda ortiqcha narsaning o'zi bo'lishi kerak. Firuzaxon, siz ham qoldi. Ozgina ishlasangiz, qo'lingizga ketasiz. Ha, kirishib ketamizlar. Nima savollaringiz bor? Bemalol beraman. Yo'q ham bizga qarashlaymiz, yo'q ham bizga qarashlaysiz. Salomatmisiz? Rahmat. Tuzimsiz? Rahmat. Bu deyman, iş tugadimi? Ha. Sekin ishdan qaytyapmiz. Yashang aka. Nodir aka, shu deyman, siz ham juda bir ajoyib insonsizda. Nega endi tushunmadim? Bu kenayim doim mashina haydab yuradi. Bu siz bo'lsangiz. Nega siz mashina haydamaysiz deb savol bermoqchisiz-da? Ha? Hammaga beradigan javobim bitta, Ilhomjon. Men mashina haydashni yoqtirmayman. Nahotki. Ha, piyoda yurishni yaxshi ko'raman. Bu o'zingizga g'alati tuyulmaydimi? Nega endi? Nimasi g'alati? Piyoda yursam mazza qilaman. Endi Ilhomjon, masalan men mashina haydashni yoqtirmasam, ayolim ham mashina haydashi mumkin emas degani emas-ku, to'g'rimi? Uning ham o'ziga yarasha orzulari bor, istaklari bor. Mana shunaqa-da endi Ilhomjon. Aka, juda bir ajoyib, bir zamonaviy insonsiz-da. Lekin uncha-muncha erkak siz qilgan ishni qila olmaydi aka. Endi Ilhomjon, eskilarda bir gap bor. Kengga keng dunyo, torga tor dunyo deyishgan. Mana shunaqa. Yashang Nodir aka. Sog' bo'ling. Mana shunaqa gaplar. Keyin ham ishdan qaytayaptilar shekilli. Ha.
Aleyküm selam. Aleyküm. Yaşımızdır. Vaydadız, kaçan geldiniz? Hazır gene beni kep durup ben. İlham Can bana gepleşeyip durup biz. Selam. Aleyküm selam. Şenayı? Selam. Bu, Firuze Han singlis görünmeydi? Firuze Han singlis kaz kaytırlı. Dedesi sizge yaşıyordum ne kadarlıktı. İlham Aki, Firuze Han'ı bugün içki al geldim. Yeah. Daha kalısı kaytıp kaladı. Şoşup koy geldim de sizge yaşıyordum dedesi. Ha. Mayli mayli. Kenaya. Labi. Şu singlingizga tadbirkorlik sırlarını o'zingiz yaxshilab o'rgating. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'ningizni xotirjam qiling. Mayli dedi jonisi, endi men bora qolaman. Ha ha, sen boraver. Sachi? Ya, men bilan boradim. Mayli, bo'pti. Chiqinglar. Rahmat bo'lsin, rahmat. Qani o'g'lim ketdik bo'lmasa. Nodir aka, bir choy olamiz aka. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Chiqinglar biznikiga ham. Xo'p, xo'p aka. Salomat bo'ling. Xo'sh toy bola, darslaring qilyapsanmi? Hammasi joyidami? Cevap ver. Yana yaşırın rakam. Kotar trubkanı. Alo. Eşitemem. Qo'ng'iroq qilgandan keyin gapirish kerak-da. Kimdir biz bilan o'yin qilyapti-da. Kimga kerak bo'ldikina bu bemanilik Nodir aka? Bilmadim. Balki men borligim uchun gapirmayotgandir. Bu nima deganingiz? Sizni bor yo'qligingizni ular qayerdan ko'rib turishibdi? Yo shuncha yildan keyin ishonmayapsizmi? Ishonaman, ishonaman. Lekin yuragim siqmay. Gapirsangiz-chi, gapiradigan gapingiz nima gapingiz bo'lsa gapiravering. Yoki shubhalanyapsizmi? Yo'q, Barno, sendan nega shubha qilaman, a? Ammo mana, mana. Ammo, lekin biroq degan so'zlaringiz yuragimni siqyapti, Nodir aka. Barno, men seni eringman. So'rashga haqqim bor. Xo'p, so'rashga haqqingiz bor, lekin men ham javob beryapman-ku. Sizdan hech narsani yashirayotganim yo'q. Kimligini bilmayman-u, lekin biz bilan yomon o'yin qilyapti. Qani, menga berchi telefoningni. Mana. Hozir yana qaytib qiladi-ku. O'zim bilaman nima deyishim unga. Shunaqa qiling Nodir aka. Nima ahvol, a? Bu uyni umuman tartib qilmabdi. Dadasi, o'zingizni bosib oling. Mana shu telefonni deb uyimizda tinchlik buzilyapti. Xo'p, nima qilaylik? Telefon tutmaylikmi? Kerak bo'lsa, tutturmay mana. Shuncha yillardan buyon odamlar telefonsiz ham yashashgan. Axir ular o'z zamonda bo'lgan.
Hazır başkaçı zamanda yaşayabımız. Çayın iç. Dede. Ne mi dede? Derslerimle hem şu telefon arkayı kılaman ki. Kanaka telefon, kanaka ders. Hazır mektepler tükegen bu se. Hem tatilge çıkken bu se. Doğru dede can. Mektepler tükegen. Başka meşgulatlarım hem var ki. Ben yakara. Eğer bana şu telefoninde ders örneğe, buram bir oyun oyuna götürgenini kursam, göz yaşlarım yiyem karar götürmeyim ben. Ab koyayım ben telefonini. Şimdi ne? Oldu dede. Dede can, meşgulatımdan hem vakti boptu. Ruhsat verin. Mehle bar. İhtiyat bulup gözüm yakara bar ki. Keç komagin. Dadası, hadi koyu vermeyin bolanı. Bolanı kattımış eşkere. Ahır hali yoşku. Barno pa? Assalomu alaykum. Ha, Feruzaxon, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, darvozangiz yonida turgandim. Ishga birga ketamizmi degandim. Ha, yo'q. Bugun o'zingiz bora qoling. Ozgina ishlarim bor edi. Hamkorlar bilan uchrashishim kerak edi. Ha. Ha, mayli. Mayli unda. Ha. Bo'pti. Ha. Bahona qilishini chi? Mashinasini olib ketgisi kelmayapti-da. O'zingga buyursin mashina. Firuzaxon ekan. Eshitib turibman. Ta'kidlashing shart emas. O'zingiz shubha bilan qarab turganingiz uchun gapiryapman. Menga qara, uni buni qo'y. Yana qanaqa hamkorlar bilan uchrashuving bor? Agar ishonmasangiz birga yuring ishxonamga. Men ishlarim boshimdan oshyapti, o'zim ishlarim bor. Mayli. Unda men ishga tayyorgarlik qilishim kerak. Bo'pti dedisa. Barnaba, assalomu alaykum. Mumkinmi? Barnaba, nega kayfiyatingiz yo'q? Ha, mayli. Gapirgisi kelmasa. Mayli, aytmay. Bora qoling. Uzr. Yo'q, Firuzaxon, o'tiring. Xafa bo'lmang. Shunchaki sizning kayfiyatingizni ham buzgim yo'q. Sizni hech bunaqa kayfiyatda ko'rmaganman. G'alat bo'larkan. Hatto o'zim ham tushunmayapman. Birinchi marta bu holatga tushishim. Voy. Rosa qiziqtirib qo'ydingiz-ku. Nima bo'ldi tinchlikmi? Nima haqida gapiryapsiz? Firuzaxon. Anchadan buyon telefonimga umuman notanish raqamdan qo'ng'iroq qilishadi. Voy. Xo'sh, keyinchi gaplashdingizmi? Koshki gaplash olsam. Qo'ng'iroq qilishadi, lekin umuman gapirishmaydi. Shunaqasi ham bo'lar ekanda. Ha. Mana, meni boshimdan o'tib turibdi-yu. Ish qilib bu vaziyatdan Nodiraga xabar topmadilarmi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta xabar topganlar. Shu noma'lum qo'ng'iroqni deb oramizga sovuqchilik tushmasa bo'ldi deb qo'rqayapman. Yaxshi ish bo'lmadi.
hammadan ham Nodir ekan mendan shubhalanyaptilar. Nahotki. Ay, juda yomon ish bo'pti-da. Onasi bu qo'shni bilan ishlar qanday bo'lyapti? Ha, amallayapman. Norozi ohangda amallayapman deysan. Ha, nimasini aytasiz? Ana Barno opa, boshliqman deb ish buyuraveradi. Undoq qiling, bundoq qiling, kiyimlarni u yoqqa qo'ying, joylashtiring, siz o'zingiz qabul qilib oling, sotuvga tayyorlang, xaridorlarga kulib gapiring deb aql o'rgatadi, jonimga tegdi. Ha, endi rahbar bo'lsa, do'kon uniki bo'lsa, ha, xo'jayin bo'lgandan keyin ish buyuradi-da. Hali menda ham xuddi shunday do'kon bo'ladi. Voy, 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 voy. Bo'lsin, onasi bo'lsin. Voy, xalas qilsang, albatta bo'ladi. Xudo xolasa, bu kunlarga oz qoldi. Voy, qanaqasiga oz qoladi? O'zi endi ish boshlading-ku. Onasi, bu ish o'rganganing bilan darrov tadbirkor bo'lib qolmaysan. Bilaman. Eng muhimi, mablag' kerak, mablag'. Topamizda mablag'ni dadasi. Voy, qayerdan topasiz? Meni otamdan qolgan boyligim yo'q. Bu yog'ini menga qo'yib bering. Senda gap ko'p. Ah, onasi, onasi. Voy. Bu oydagi ulushimizmi? Shu har oyda kimdir bizga yordam qilyapti-da onasi. Kim ekan? Mahalla raisidan so'ramadingizmi kimligini? So'radim-da. Mahalla raisiga meni kimligimni aytmang deb iltimos qilgan ekan. Baraka topsin. Kim bo'lsa ham. Sizning kasalligingizni biz qiynalib qolganimizni, mana oilaviy sharoitimizni bilganiga qaraganda bu saxovatli inson o'zimizni mahalladan o. To'g'ri aytasan onasi. Men ham shunday o'ylayapman. Kim bo'lsa. Kim bo'lsa ham baraka topsin. Feruzaxon. Yangi mol kelganda hammasini sanab olganmidingiz? Ha, sanab olganman. Unda nega bunaqangi kam chiqyapti? Mana qarang. Hammasini sanab olganman deyapsiz, to'g'rimi? Lekin qarang, erkaklar shimi 20 ta bo'lish kerak edi. Lekin bu son yo'q. Ayollarning yubkasi 8 ta. 10 tasi yo'q. Men tushuna olmadim, nega munchar ekan? Nega yo'q bo'ladi? Sanab olamiz har safar. Agar sanab olganingizda bunchalik kam chiqishi kerak emas edi-ku, Feruzaxon. Voy. Bu gapingiz bilan men o'zimni o'g'ridek his qilyapman hozir. Yo'q, yo'q, yo'q. Feruzaxon, siz meni to'g'ri tushuning. Men sizni o'g'ri deyotganim yo'q. Nega siz o'zingizga olyapsiz? Endi bu gapingizdan keyin
Har qanday odam ham xijolat bo'ladi. Yo'q, har qanday odam xijolat bo'lishi shart emas. Men faqat do'kondagi bor narsani sizdan so'rayapman shu narsani. Olganmisiz, nega bunchalik kam chiqdi? Shunga hayratdaman. Raqamlarini tekshirib olganmidingiz? Ha, mana raqamlarini hammasini tekshirganimda ham bu narsa to'g'ri kelmadi. Balki adashgandirsiz. Bo'lishi mumkin emas. Adashishim bo'lishi mumkin emas. Yo, do'konda o'g'ri paydo bo'ldi. Yo, bilmadim Feruzaxon. Chunki sotilgan mahsulotlarni chekki turadi. Eng muhimi pul ham kam chiqyapti. Bu bilan nima demoqchisiz? Ochiqroq gapiring. Bu bilan hech narsa demoqchi emasman. Kimnidir o'g'irlik qilgani yoki shubhali holatlarni ko'rmadingizmi? Yo'q. Ko'rmadim. Feruzaxon, siz ham qo'shnimsiz, ham tanishimsiz. Sizga ishonganim uchun so'radim-da. Rahmat ishonchingiz uchun. Lekin ko'rmadim. Agar siz ham ko'rmagan bo'lsangiz, shuncha narsa osmonga uchib ketadimi? Balki buyurtma raqamida adashgandirsiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu holat bo'lishi mumkin emas. Unda hammamizni tekshirib ko'ring. Mendan ham boshqa sotuvchilar bor-ku, hozirning o'zida tekshiring. Unda bilasizmi, Feruzaxon, bu vazifani sizga topshiraman. Hech kimga bildirmasdan yaxshilab xodimlarni tekshirib yurasiz. Agar bir nojo'ya xatti-harakat sezib qolsangiz, darhol menga aytasiz. Kelishdikmi? Ha, onasi. Uyda ham ishlayapsanmi? Yo'q, dadasi. Ha. Shunchaki raqamlarga termulib o'tiribman. Raqamlarga termulib o'tiribman degan nima deyapti raqamlaring? Ey adasi, raqamlari nima derdi? Raqamlarim xato deyapti. Do'konda o'g'ri bor deyapti. Ha. Nimadir yo'qoldimi? Ha, kiyimlar yo'qolgan dadasi. Qancha ko'pmi yo bitta-ikkita? Agar bitta-ikkita bo'lsa, senda ish bilarman ayol uchun hech nima emas. Dadasi, agar bitta-ikkita kiyim yo'qolganda, bunaqangi voqmay qilib o'tirmagan bo'lardim. Demak, vaziyat jiddiy. Ha. Kameralarni ko'rmadingmi? Ko'rdim. Hamma kameralarni ochib ko'rdim. Xo'p. O'g'ri shunaqangi aqlli ekanki, umuman ko'rinmagan hech narsa. Ana shuning uchun ham kameralarni ko'paytirish kerak. Bildingmi? Dadasi, men ham o'zim shu fikrdaman. Dadasi, yanam yashirin raqam. Charchadim. Iltimos, toping kimligini. Alo. Ey, gapir indamay turmasdan. Menga qara. Kim bo'lsang ham, men seni yer tagidan bo'lsa ham topaman. Gaplar biron bir natija bormi? Hozircha hamma yo jimjit. Ha. O'zim ham xuddi serial ko'rgandek xodimlarni tekshirib o'tiribman. Necha kundan beri mana shu kameralaring bilan ovorasan-a? Qalay? Endi bir ko'ngling xotirjammi? Do'kondagi hamma bir vaziyatni mana ko'z ostingda tekshirib turibsanmi? Ha, dadasi. Shu ishni vaqtliroq qilsam bo'lar ekan. Ana. Faqat bitta kameraga ishonib o'tirgan ekanman-da. Qani, menga berchi. Men ham bir seni bir do'koningdagi ishchilaringni nazorat qilib qo'yaychi. Ha. Balkim siz bu narsa ko'rarsiz. Balki. Menga qara, sen bor. Kapkirini olganda oshxonaga kirib biron bir tansiqroq taom tayyorlagin.
Bor, mana shu telefon tashvishdan, kameralaring tashvishdan rosa charchadik. Bor, aka, bor. Voy, nimasini aytasiz dadajon? Siz hozir sizga shunday yaxshi ovqat qilaman. Boraver. Ha. Bas, men bu işi elbette hal kılaman. Hazırca meyli Barna'nı bilmeyeni makul. Hemesini hal kılaman olsun. Haydaldım diyeyim ben, haydaldım. Avvalki taşkilatlarıydı. Ketkeni içtiğine yaşıp şuna var. Koşunumuz neye seni haydaydı? Yani ne muhunar korsan? Hocam. Hey hocam. Selamünaleyküm. Hocam. Selamünaleyküm. Ya oğurlengen kıyımlarını kaytarıylar. Ya bu mesela pulun dolayılar. Ha. Nimani tushunmaysiz? Soring xotiningizdan nimaligini. Soring. Menga qara onasi. Bular nima deyshyapti? Ey, xudo xayringni bergur. Bek yig'lay vermasang gapirsang-chi. Ha, o'g'irladim. Nima deysiz, o'g'irladim. Qachon qarasam shu Barnobaga havas qilib, maqturasi shularni. Ishbilarmi ayol, chaqqa ayol, tinmaydi deb maqturasi. Uşun için kıldım, şimdiyiz mi okurladım. Adam hatın, ahir senge örnek bozsun diye gapirgan ben bu gaplarını. Ha, acap kıldım, okurladım, şimdiyiz mi okurlap, satıp pulunu işletvardım, acap kıldım. Feruza Khan, agar sizge pul kerek iken, bir oğuz sonra gelinizi berardım. Siz sadakayızge zoramaz mı? Ooo, şuna kadın. Sadaqangizga zormasman deysiz-u, lekin do'kondan kiyim o'g'irlaysiz. Bu nimasi? Sizni qo'shnim deb o'zimga yaqin tutib ishga olgandim. Oxir oqibat nima qildingiz? Tuzimni yeb tuzlug'imga tupurdingiz. Sizga o'xshab boy bo'lganimda shunaqa qilmagan bo'lardim. Ferozaxon, o'zingizni ovutmang. Inson har qanday holatda ham halol ishlab pul topsa bo'ladi. Sizga gapirib oson. Boshingizga tushganda tushunasiz. Menga o'xshab qiynalganingizda bilasiz. Uchingizga o'tqizganda. Men ham bu kunlarga onsonlikcha erishganim yo'q. Atinmay mehnat qildim. Hech narsaga osonlik bilan erishib bo'lmaydi. Mehnat bilan erishilinadi. Ha. Nodir aka, keney. Xotinim uchun men uzr so'rayman. Bizni kechiringlar. Faqat sizlardan iltimos, militsiyaga xabar bermanglar. Qancha zarar yetkazilgan bo'lsa, hammasini o'zim to'layman. Ertaga yo'q, ishga chiqaman. Mayli, Ilhomjon, o'zingizni qiynamang. Qayerda ishlasalar ham, qayerda bo'lsalar ham, to'g'ri ish tutdilar, to'g'ri yo'l tutdilar. Hamma ham bizdek bag'ri keng emas. Mayli, bundan buyog'iga to'g'ri xulosa chiqarishsin. Yura qoling dadasi. Mayli, sog' bo'linglar. Feruza,
Ey Firuze. O nasıl? Tursen-chi. Muhim gapim bor sanda. Oy, nima deysiz? Voy. Konvertmi? Yana tashab ketishibdimi? Hada. Yana tashab ketishibdi. Baraka topishsin. Kim tashagan bo'lsa ham. Baraka topsa iloy. Kimligini bilasanmi? Nahotki bilgan bo'lsangiz kimligini. Mahalla raisi aytdimi? Yo'q. Bu mahalla raisi juda og'ziga mahkam odam. Va'da qildimi? Hech bir insonning nomini oshkora qilmaydi. Ha, unda qayerdan bildingiz? Voy. Tasodifan eshitib qoldim. Yo'q. Bu bo'lib o'tgan ishlarni o'ylab bir mahalladan kichikkina do'kon ochsak, shu mahallada savdo qilsak degan niyatda raisni oldiga chiqqan edim. Xo'sh, keyinchi? Bu Nodir aka bilan Barno opa rais xonalarida ekan. Xo'sh, ularning gaplarini tasodifan eshitib qoldim onasi. Hali bizga pul berib turganlar o'shalar ekanmi? Xada, onasi ana o'sha saxovatli insonlar shu qo'shnilarimiz ekan. Oy, o'lmasam. Oy, shurim. Nimalar qilib qo'ydim, dadasi? Nimalar qilib qo'ydim? Hey. Onasi. Uyda hech kim yo'q shekilli. Shunaqa shekilli. Voy. Ye, dadasi? Ana Barnopa mashinalari kelyapti shekilli. Hayronman, dadasi tinchlikmikan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, bu mashinaga qiziqmayman deb bir chiroyli haydab. Yaxshimisiz? Ha, endi xotindan qo'rqgandan keyin shunaqa bo'lar ekanda endi. Vaqtimizga shu ayollarimiz sog' bo'lsin. Nodir aka, Barno opa, Labbe. Meni kechiringlar, men juda katta xato ish qildim. Feruzaxon, xatolar hammamizni tarbiyalab kelgan. Muhimi, bundan buyog'iga xato qilmasligimiz kerak. To'g'rimi, dadasi? To'g'ri. Nodir aka, shu kungacha bizga qilgan yordamlaringiz uchun sizlarga katta rahmat. Nodir aka, hayron bo'lmang. Raisning xonasida bo'layotgan suhbatingizni tasodifan eshitib qoldim. Ha, endi qo'limizdan kelibdi, yordam berdik-da Ilhomjon. Albatta. Rahmat akajon. Rahmat. Barno opa, Nodir aka. Men yana bitta juda katta ayb ish qilganman. Vay xudoyim ey. Yana nima qilding onasi? Vay. Adası. Yaşının raqam. Vay. Hali yaşının raqam tergan siz mi dingiz? Hasad ko'zlarimni ko'r qildi. Keyin yashil raqamdan qo'ng'iroq qilib, oralaringa sovuqchilik solib, oilangiz buzmoqchi bo'ldim. Baxtingizni ko'ra olmadim. Voy, sen qanaqa ayolsan o'zi, ha? Yana qanaqangi ishlaring bor? Hozirning o'zida gapir. Bu oxirgisi, dadasi. Boshqa unaqa noma'qul ish qilmayman. Meni kechiringlar, siz ham kechiring dadasi. Kechiringlar, kechiringlar. Nodir aka, iltimos, kechira qolaylik. Agar hozir kechirmasak, xato ustiga xato, bu xato takrorlanaveradi. Mayli. Mayli, Ilhomjon.
Hatalarga nuqta qo'yaylik bo'lmasa. Kechiramiz-a? Albatta, albatta dadasi. Haligi yana bir gap aytmoqchi edim. Voy, yana qanaqa gap onasi? Voy, nega baqirasiz dadasi? Telefonni ushlab turing. Men Barno opam bilan Nodirakaga rahmat aytmoqchiman, xolos. Voy, xudoga shukr. Voy, xudoga shukr. Voy, Feruzaxon, na buncha qo'rqitmasin sen. Nodiraka, axiri bu xotin meni yuragimni yoradi aka. Endi ayollarni bori shu. Ko'chada turmaylik. Qani, ichkariga kiringlar. Qani, kiringlar. Kelinglar, kelinglar. Voy, Feruzaxon, yuring. Kelinglar, yuragimni yorasanda mana shuna. Bamda qaradingiz, yana ochkirimda qoldingiz. Ochkir berishmayapti. Ular kelganda menga yuzimda bir, ha, tushunaman. Bo'ldi. Kim meni gap bormi? Ha, farishona ki, uchlarni sodir bo'lishiga men ham sababchiman. Ishlab turganda bunday bo'lmasdi. Aytdim-ku. Aka kelsin, o'zingizni Yo, men prosta qaytardim qos baxtaraga. Men prosta qaytardim. Rahmat. Nechindi?